8 toifası barcha faziletlerden bir bahre. Şu 8 toifa ayollarını barcha kirdikorlarını amellerini yazıp hukamolar ahirada aytgan gapları şu ki Allah'ım Rabbim Allah degan bendeğini mana shundoq kasofat ayollardan asragin deb duoyam qilib qo'ygan. Çünkü bu 8 toifa ayol qaysi xonadonga borsa, xotinlik bo'lsa, kelin bo'lsa, o'sha xonadonga balo kulfat keltirmasdan qolmaydi. G'am keltirmasdan qolmaydi, tashvish keltirmasdan qolmaydi. Erini infarkt qilmaguncha o'ldirmaydi, insul qilmaguncha tinchimaydi bu ayollar. Shundan janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning bir ummatlariga ta'dib, odob uchun bergan duolarida ey Allohim, men qarimasdan oldin meni qaritib yuboradigan xotinlardan o'zing asragin deb duo qilganlar. Agar xotin yomon bo'lsa, erini qaritib yuboradi. Qaritib bo'lganlari bor qancha-qancha. O'zini yoshiga 10 yosh katta ko'rinadigan insonlar tengdoshlariga o'xshamayam yurib hayajon deb kelib gapirishini xohlayman. Iltimoslardan yordam beringlar, yarim yo'lda qolib ketmay, musofir yurtda qiynalib, sizlardan iltimos qilib so'rayman, yordamingizni ayamanglar. Ertadan boshdagi tomirlari qisilib qolgani sababli boshiga kuchli nijanalar olar ekanmiz. Sizlardan iltimos qilaman, yordam beringlar. Qo'lingizdan kelguncha men katta yigit bo'lib, xudo xohlasa elimizga, yurtimizga munosib o'g'lon bo'lib voyaga yetib, yordam beradi. İnşallah şükürler ki